O, o. Sen bu yoqqa kelgan. Bo'ydi, bo'ydi, aka, bo'ydi. Sen shunchalik. Aka, Nima uryapsan? O, Tort qo'lingni. Nechi pul bo'ydi? Ha, Saning? Ha, 5 10. Блядь, jim turgin. Kim bilan gaplashyapsiz? Do'stim. Voy tavba. Nechi pul? Asabim o'yna o'yma. 45 ming. 10, 15, 20. Блядь, jim to'y. Nechi pul? 45. 5, 10, 15. Nechi pul berdim? 20 ming. 2. Jim to'ygan jonimga tegding poponi. Jonimga tegdingiz aka, boyadan beri san urib. San uni farqiga bormaysizmi siz? Boyaman, nechi pul bering? 45 ming bering bo'ldi. 20 ming berdim u. Bering yana 25 ming. 2, 3, 4. 5 ming bering bo'ldi. O, o. Bu yoqqa kelgan. Bo'ydi, bo'ydi, aka, bo'ydi. Bo'ydi, aka. Bo'ydi. Yo'q, Bo'ydi, bo'ydi dedim u. Nosog'lom bolami? Pizdetsmisan sen shunchalik? Aka, Nima unaqa uryapsan? emas. Tort naqd qo'lingni. Aka, O, telefoningiz berib turing. nima qilasan? Og'zingizga chichib tashlayman. Voy. Aka, qaysi muzikachini yaxshi ko'rasiz? Nima qilasan muzikani? Sizni qiz deb uyaman. As, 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 as! Umon. Benom 1 sekundda chiqarib berdi, ko'ryapsizmi? Yana bunda effektlar bor-da. 8 konsert sovet. Sovet variantdan bitta eshiting aka siz. Yana bunda Instagram, TikTok, Facebook, YouTube bormi? O'shandan любой videongizni MP3 smaskachasi qo'ysangiz bo'ladi. Eng muhimi без подписка, okey? Buni nomi Sovet Instabot.